Tümge çıkıp karadım. Yok. Badolgem çüştüm. Yok. Hem mahallene maylanıp çıktım. Yok. Umuman yok. Hiç katta top olmadım. Kayarge ketip kaldı ikine. Ayıp sende de. Etibar kımıysan. Kara mıysan? Yok. Karap durdum. Haması. Yakşılap karadayım. Hama joyda. Hama yanı karadım. Mekan Tomge çıkıp karadım. Padolu karadım. Yan atıra var ki burçaylarını karadım. Çıkaydı yok. Ha. Kamege çakırdım hem. Merlin, Merlin, sihirgar Merlin, qayerdasan deb rosa chaqirdim, chiqmadi. O'zi yo'qoldi, faqat menga quloq solardi. Hech seni bir dinga ham olmasdi, o'shaning uchun ham qaramagan. Chaqirdim deysan. Yo, nimaga? Birga multfilm ko'rardik. Ana ko'rdingizmi, shu xurozim falon pulga oluvdingiz. Undan ko'ra menga uni Valide degan materialni olib bersiz, mazza qilib ko'ylak qilib kiyardi. Ha, endi shu Valide degan materialingni olib bermaganimga yuzimga solasan endi. Ey Sehrgar Merlin'i alganımız juda yaxshi bo'lgan. Mana, hozir uni foydasi juda ham bizga katta. Har bir serial boshlanishdan oldin qichqirib bizani serial ko'rishga yordam berardi. O'tkazib yubormaslik seriallarni, to'g'rimi? To'g'ri. A seni Validam degan materialing nima berardi? Nima berardi? Uni ustiga moda o'zgaradi. O'rni bilinyapti ana xoroz. Seriallar ham qolib ketyapti. Şu xorazımızı uğurlayıp yetişti mi diyeyim ben de? Onu garavga alışken. Garavga alışken? Ayı, kimdir bizden kasas olmakçı bulgen? Ha? Ateyden kılıngan bu iş. Kasas olmakçı bulgen. Xuddi kasaskarın hilesi seriyalı dek. Yo yo yo. Xiyanatkar, kasaskar aligi seriyalda olingan. Xuddi şuna kılışken. Doğru. Şu bizim mahallede yo'qolgan narsalardan bir kunda topib beradigan ana bu Poirot, Sherlock Holmes'ga o'xshagan damkonlarimiz ham yo'q-da. Kelin, bu mahallede damkon menman. Nimadir topish kerak bo'lsa men topgan bo'lardim. Esimdan chiqib qol. Xo'sh. O'zi bunaqa Poirot deganingiz, ana Sherlock Holmes deganingiz faqat jinoyat bor joyga borishadi. Mümkün mez bu gaplarını yapırım menge. Onda topulmasa kerege. Ya nefesini sıkıl. Senden kora şu xoraz bizi uyumuzga birinci kegen. Biz için kadırlı. Kaçı seriallarını birge korgandik. Ozu kadırlı bopka gene de şu xorazımız. Ozu niçin çeyil aludik? Hı? Xorazdı. Şu Esmeralda başlayan payeti o gendik de. Ha. Ha yok. O paytda hovlimiz yo'q edi. Domda turardik. Domda turardik. Qolaversa Esmeraldani takroran efirda tomoshabinlarning taklifiga ko'ra deb qaytarayotgan payt edi. To'g'ri, to'g'ri. Qaytarayotgan paytda. Mana shunday. Ada, shu bitta zo'r taklif keldi-da. Qani? A bo'lmasa bozorga g'izillab borib keling. Bitta jo'ja olib kelamiz. Keyin uni birga hali serialda o'tirib tomosha qilar uyamiz bilan. Unga ham o'rgatamiz. O'rgatamiz unga ham. Ha? Sekiz sekin katta bo'ladi-da. Sehrgar Merlinni o'ziga menda 10 yildan oshiq vaqtim ketdi. O'rgatguncha oson bo'lmaydi. Yana kutamiz ozgina, u ham katta bo'ladi. To'xta tur. Balki Merlin qaytib kelar. Sehrgar Merlinni o'ziga 10 yil umrim ketgan. Uni yonimda olib o'tirib, har bir serial boshlanganda zo'rg'a qichqirishga o'rgatganman. Ana, unda biror yo'lni topaylik. Nima qilamiz? Xo'sh, bitta yo'li bor. Kelin. Bugundan boshlab hamma vazifalaringizni tashlaysiz. Ovqat qilmaysiz, kir yuvmaysiz, uylarni tozalamaysiz. Shu televizorni oldida o'tirasiz. Har bir televizorda ani serial boshlanadi-yu. Shunda bizani chaqirasiz baqirib. Ana, bugundan boshlab Merlin sizsiz. Ana Merlin. Ana Merlin kelguncha Merlin siz bo'lasiz. Shuraq qilasiz, kelasiz. Ya oyi? Ovqat kim qiladi? Sen qilasan ovqatni. Dişlarını kim yuvadı? O'zi yuvasan. Nima yomon joyi bor? Kirlari kim yuvadı? Baraka top. Ana endi boshinga tushdi o'g'lim. Shu paytgacha ana boshinga tushmagandi. Xo'sh, haligacha bilmaysan. Yo'q. Men masalan, mana Merlinga 10 yilda o'rgatgan bo'lsam, senga hech o'rgata olmadim-da. Ana. Ha, oyim qilsa bo'lmaydimi shu ishlarni? Ya, oyinga tegma. Oyining ham o'zining ishlari bor. Ha, bo'lmasa men o'tiray. Bu işlerini kılavradı, şu serial boşlanışta onu hemen çakıramam o zaman. Hemen gel şunda de. Ha. A senge iş anmayayım ben ku. A serial boşla trizeri aldı da otursan, darra okuluysan. Ay, hürriyatım kılıp kalırsan. Ana. Serial çakıramış. Ha, kelin bereket yapsın. Hop, bop de. Ne kadar mısın? Hazır üçlü vakti buldu. O kadar namız mı?
Ha bereket top. Ana endi sekin o'rganyap. Tushlik vaqti bo'ldimi? Bor tur o'rningdan ovqat qilsan. Tayyorla bolam. Ha, tayyorla. Bor. Ha, sen. O'rganasan. Bor. Serialchi. Serialni mana kelin o'tirib chaqiradi hozir bizani. Ha, de. Bor. Bo'pti. Ey, bereket top. Nima ovqat qilay? Nima ovqat qilasan? Qo'lingda nima kelsa qil. O'zi onasi umrida bir ovqat qilganmi bu? Yo'q, islom emas. Ovqat qilmagan bo'lsa, sen ham bor yonida tur, qarab tur. Normal ovqat yeyilik odamga o'xshagan. Kuydirgan ovqat kimga kerak? Kelin, qarab qo'lingizga pulni oling-chi. Mana shu pul sizniki. Bugundan boshlab hech kimga bermang. Xo'pmi? Serial boshlansa, qichqirib chaqirasiz. Ey, xo'p, baqirib chaqirasiz. Eh, Merlin, Merlin. Qayerda ekan? Men qo'shningga chiqib kelaman. Jim o'tiring. Kel. Assalomu alaykum, doktor. Va alaykum assalom. Kelinglar. Shu bolamni tishini to'g'irlatmoqchi edik. To'g'ri, yaxshi qipsiz-da to'g'ratamiz deb turib. Chunki ishi tishi to'g'ri odammi, ishi to'g'ri bo'ladi. Ana baraka topsinlar. Shu uchrashuvga chiqsa qizlar nuqul tishini gapiradi-da. Yo'q, tishini gapiradimi? Bizani do'rimizni qizni ishimizni gapirardi. Ishimiz bo'lsa tegardi. Hozir endi tishini gapiryaptimi? Yomon bo'pti-da, yomon bo'pti. Ha, qani o'tirsin. Qani o'tir. Chiq bolam, o'tir. Qani? Ey, o'tir. Uylanishga niyatingiz bormi? Ha, o'tiring unaqada. O'tiring. Qani bo'ling. Qo'rqma. Qani, ey, ne qo'rqadi bu? Bu 49-chisi. 49 marta uchrashuvga chiqdingizmi qizlar bilan, ha? Yo'q, chiqmadim. Bu 49, siz 49-chi stomatologsiz. Ha, menmi? Hayt chiqsi yo'q, ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. 50-chisi yubiley bo'lmaydi. Biz shu oxirgisi bilan. Rostdan to'g'irlab berasiz. Ha, bo'ldi, o'tir. Qo'rqma, ke. O'tirmaysanmi? O'tir. O'tirmaydi, ha? Ey, oyoq qo'lingni bog'lab bo'lsam o'tkazaman. O'tir. O'tirmaydi. Qo'rqma. Olib. Olib. Nima xizmat? Xizmat mana bu yerda, mana. Ana. Bumi? Ha, shu. O'tirmayman deyapti. O'tirmayman dedi. O'tiradi. O'tirdi-ku? O'tirdi. Ay, yaxshi bo'ldi mana o'tirgani. Endi qaranglar. Olim, siz oyoqdan ushlaysiz. Men og'zidan ushlayman. Manchi. Siz qo'lidan ushlaysiz. Yo'q, o'zim. O'zim. Ana o'zi, o'zi. O'zim ochaman. Ana o'zi, yaxshi bo'ldi. Olim aka, sizga ish yo'q, bemalol bo'lsiz. Boravering. Aka, ahmad, rahmat. Siz qarab turing. Hozir ko'rasiz, o'g'lingizning qishiq tishlari bir zumda yo'q bo'ladi. Rostda. Ay, rostda. Qani, ko'rsatchi og'zingni ochchi. Voy, nima balo? Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sabr qilib turing, hozir tashim chiqaman. Yaxshi. 8-da qishiq tushdi, nima balo? 11 yoshiga so'rg'ich so'rganmi bu? Yo'q, 7 yoshgacha. Ha, 7 yoshgacha. Uni ham tasviri bor ekan-da, mana qarang. Hozir hammasini hal qilamiz. Men doktor, menda kasal dunyoda yo'qdi. Ochasin, ochmaysan. Ochmaysan, o'g'lim. Olim. Ana, baraka topdik. Osh. Ana, qara og'zingni och, og'zingga chiroq tushiramiz. Qani, 1, 2, 3 narigisidan boshlarkanmiz. Qani. Oldik mana. Baqirasan, yana 3-ta qoldi. Qani. Qani, yaxshi. Qani, endi 4-tinchisi. Qani, bo'ldi. Yo'qmi? Yo'qmi? Olim, dam. Ay, baraka top ko'rdi, yana mana o'zing aqlli bola bo'lib qoldi. Ana, yaxshi bo'ldi. Ana, yana pasidagilarni. Ana, nega yig'laysan? Hali yana 6-si bor, ha, nima bo'ldi? Qani, uzib tilingni tortyapman. Ana bo'ldi. Uf. Ana bo'ldi. Ana. İ, artık mana. Tur önüne, tur. Qani. Ana endi o'g'lingizda umuman qishiq tishlari yo'q. A, qizlar umuman tishi yo'q deb gapirsa-chi? Yo'q. Chiqish yo'q. Ilojini topsa bo'ladi. Yangi tishim chiqyapti deysan, xo'pmi? Yana ham zo'ri bor. Xo'p. Tilla tish qo'ydiraman degin, xo'pmi? Xo'p. Ana boydi bo'ydi. Ana.
Tuğge teklifini ama beri şeysiyle çıkmasın. Yaxşı. Salamat bul. Bakta. Salamat bul. Rahman. Rahman. Onajon. Bo'ldi-da endi onajon. Ertalabdan beri to'r marta supurdingiz. Tushuntirman nima demoqchi bo'layotganingizni. Ha, uylan deb bo'lmasam. Ha, yo'q, qiz topilmasa qattan uylanaman. Shuncha uchrashuvga chiqdim. Hech qaysi biri to'g'ri kelmayapti-yu. Mana shuncha yozib qo'yganim bor uchrashuvimni. Bo'ldi, onajon. Bir kunda to'r marta supurishim ko'p-da endi. Obbo. Ona? Tog'amni siz chaqirdingizmi? Ha, men chaqirdim. Yanami? Keling, keling tog'a, keling. Ha. Jiyan, assalomu alaykum. Qalaysan? Yaxshi, rahmat tog'a. O'zingiz yaxshimisiz? Sen ham yaxshimisan? Kel, o'tir. Bu qachon uylanasan, ha, jiyan? Yuraverasanmi? Rahmat, ahvollarim yaxshi. Zo'r yuribman, hammasi joyida. 40 ga kirding, 40 ga, 40 ga kirding. Bo'ladi, qarang, 40 da ham qirchillamam men. Xudoga shukr. Ye, odam qirchillama yosh bo'lsa uylan. Uylanmasang kelaveramiz biz mana. Men ham kelaveraman, mana seni ham kelaveraman. Xuddi men uylangandan keyin kelmay qo'yadigandek gapirishingizni qarang. Mana uylanding, endi kelinni qo'lidan choy ichamizdi ham kelaverasiz. Kelamiz. Seni deb kelamiz. Uylansang mana kelinni ham deb kelamiz. Qachon uylanasan, qachon uylanasan? Sen hem single böyle bir top misal mı kelinlerden? Bana top da. Variantlar top misal mı? Bana, karek. Bana, söyle devam edeyim. Bana, bana, yakışı kız toptum bana. Bakmadı bu legendim akıllı. Ano, soğukçular grubundan toptum. Hemşireyken, kulu yengil şifakarıyken, karek anı kaçıralım. Kulu yengil şifakar? Ha? Ben hiç bir nakasını iştirmeyemem. Kulu yengil şifakar. Hop, katı işleyirken. Yukumlik kasallıklar, ano, şifakhanası da. Ana? Ana, tog'a, yuqumli kasalliklar shifoxonasida ishlayotgan. Yaxshi-ku. Shu yaxshimi? Ha. Ama unga uylansam, ha? Abuking mana shifoxonasida ishlasa, yuqumli kasal yuqtirib olsa, menga kelib yuqtiradimi? Keyin siz kelasiz, keyin men u kasalni sizga yuqtiraman. Ha. Ha, tog'a, siz bir joyga borgan bo'lsa. Voy, shuni. Ya. Shunisini o'ylamayapman, lekin yana bitta qiz bor, mana. O'qituvchi. Mana. Qani. Barakalla. Obbo. Bu kız 4-5 kilo azış gereydi endi. Keyin nima ish qilarkan, o'qituvchi dediniz mi? Ha, Xitoy tilidan ders berarkan. Obbo. Ertaga to'y harakati bilan ozib ketadi, qo'rqma. Ha, ozadi. Tog'a, tog'a. Sinim, har xil qizlarni topib kelavermagin-da endi. Bitta narsa, tog'a, to'g'ri tushuninglar. O'qituvchi bo'lsa, bilasizmi nima tomoni bor? Nima tomoni bor? Ha, bu uy vazifalarini hammasini menga qildiradimi keyin? Ha? Voy. Kontrolingni menga yozdiradimi? Uni ustiga u ham mayli, keyin Xitoy tilida har xil gaplarni uy vazifalarini qiladigan bo'lsa, mani quyon quloqim ham ortib boradi-ku. Tog'a. 40 ga kirding, baraka topga 40 ga kirding. 40 ga kirganim yo'q, e. Nechiga kirding? 39 ga kirdim. Bo'lmasa, mana yana bitta, mana bu qizni ko'ring, mana tikuvchi, qo'li gul tikuvchi. Qani. Hamma maqtadi. Obbo. Ha, tikuvchi chevar qizda? Ha, endi mana. Yaxshi, bizaga ham ko'ylaklar tikib beradi. Barakalla. Chevar bo'lsa bo'lmaydi. Nimaga? Sababini aytaman. Chevar bo'lsa, mana qarang, bitta xonani o'g'ani mashinalar bilan to'ldirib qo'yadimi? Ha? Hamma joy materialga to'ladimi? U ham mayli. Eng yomoni, ani ninasini yo'qotib qo'ysa, menga qidirtiradi keyin. Ha? Oyog'imga kirsa nima bo'ladi? Eshitmaganmisizlar? Nina to'g'ri borib yurakka borar ekan. Xullas nima? Mandan qutilmoqchimisizlar, tog'a? Buni qara, tikuvchi desam Nina deydi. Harbiy topsang mina ham deydi bu, bor. Bu nima qilish kerak bilmayman, bor. Yuraveradi, yuraveradi. Nima bo'ldi, chatoq bo'ldi mana. Yosh 40 ta oshib qoldi. Gap bunday mana. Qizishma. Jiyan, qizishma. Mani sport shkolamda bitta qiz bor. Zo'r baquvvat qiz bor. Sen aytganini qiyinda. Mana hayotni ko'rib qo'ygan odam senga maslahat berdimi? Aytganini qiyin. Shunday? Hayotni ko'rib qo'yganim uchun. Mana o'zingiz hayotni ko'rib qo'yganman deyapsiz mana. Ha? Ha? Mana hozir o'zingiz bo'ydoqsiz g'irt. To'g'rimi? Uylanmagansiz, bo'ydoqsiz. Uylanganingizga qancha bo'ldi mana o'zingiz? Hay, 15 yil bo'ldi, ukam. Ha, nechtasi bilan? Endi 3-tasi bilan, to'g'ri, 3-chi. Ana,
O'zingizni turmushingiz ham shikolat emas, to'g'ri? Yana menga maslahat berasiz. Hayotni ko'rib qo'yganman. A bu siz aytayotgan sportchingiz nima? Men endi ertaga umuman boks bilanmi yoki nima kurash tushib yuramanmi? Baraka topku. Qo'rqma. Kurash ham tushmaysan, boks ham tushmaysan. U xavfsiz u. Xavfsiz? Ha. Ana xavfsiz ekan-ku. Ha, bo'ldi, tushunali. Ana shaxmatchimi deyman, ha? Ha. Ha, bo'ldi, tushunali. Shaxmatchilar ham aqlli bo'ladi. Lekin gapingizga qo'shilaman. Xo'p, yoshi nechida ekan? Yosh. Yosh u. Sandan ancha yosh. 28 da u. 28 da? Ha. Ha, bo'lmaydi, tog'a. O'tirib qopti-yu, 28 ga chiqqan qizni ham menga loyiq ko'rasizmi, tog'a? O'z sen 39 ga kirding, yotib qolgansan-u, jiyan. 39 da emasman, 40 da men. Nimaga o'tirib qolgan deysiz? Bunaqa gaplarni qayerdan topasiz? Keyin o'zingiz ham yoshgina emassiz. Endi senim meni qo'yaver. Men hali hammasi oldimda menda. Mana 40 ga chiqqan bo'lsa ham, yigit kishi 40 da 40 chalaydimi? Ha? Tog'a, ana 50 da eplaydi degani hammasi yaxshi bo'ladi, xotir olmanglar. Hey. Mayli, uchrashuvga chiqqanim bo'la qolsin. Ha, bo'lmasa mana men bu qiz bilan uchrashuvga chiqib ko'ring. Mana. Yaxshi qiz. Sizga yoqadi. Oy, yaxshi. Ha? Ana menga yoqdi. Ana. Chiroyli qiz ekan. Ana. Yaxshi. Xo'p, nima ish qiladi? Endi bu qiz jiyan harbiy. Harbiy? Ha. Ha, ana. Harbiy, lekin juda ham bir yuvosh, juda ham bir ko'ngilchan, juda bir beg'ubor qiz. Oyligi ham o'ziga yetadi. Ana, oyligi ham o'ziga yetadi. Ha, uyim joyim deydigan. Ana, uyim joyim deydi, qarang. Beg'ubor qizda u. Rostdan beg'ubor. Harbiy dedingizmi, tog'a? Ha, harbiy. Yo. Uyim joyim deydi. Ha, qanaqa uyim joyim? Harbiy deb turibdilar-u. Harbiy. Bo'lmaydi. Ertaga u qiz meni uyimga kelib olib nima qiladi? Ertalabdan rota podyom, qana o'nga, chapga sarflan, roslan, engay, kengay. Uni ustiga adjimaniya qildiradi. Bo'lmaydi. Keyin menga disiplina deydi, karantin deydi. Xullas, harbiy qizlar juda jiddiy, og'ir, bosiq bo'ladi. O'ziga yarasha disiplina qo'yadi-ku. Yo'q, bo'lmaydi. Aka, uni bunaqa, buni bunaqa deysiz. Shartta bittasini tanlab o'ylaning, qo'yingda. Keyin, mana qaragin, jiyan. Ular ham senga tegaman deb ko'z uchib turgan. Yo'q, jiyan. Ha, shunaqa. Ularga hali yoqishing kerak ularga. Rozi bo'ladimi ular? Xotirjam bo'lsin. Qani, otini, ismi sharifini aytinglarchi. Qani, ota ismi sharifi. Ha, xo'p. Senim, mana bu yerga men necha marta uchrashuvga chiqqan bo'lsam, hammasini ismi sharflarini yozib kelyapman. U qiz bilan men 216-chi bo'ladi agar uchrashuvga chiqsam. Mana yozib qo'yaman. Qani, bilishim kerak-ku axir. Nechinchi qizga men yo'q deyotganimni. Nafisa telefon qildi. Alo? Ha? Ha? Xo'p. Xo'p. Ha, xo'p. Qaysi Nafisa? Nafisa-chi? Ana uchrashuvga chiqqan qizlari. Ha, Napimi? Ha, Napi. Ana. Tog'a nima deyapsiz? Bu Napi bilan men 2 marta uchrashuvga chiqqanman. Ha, nima qildi? Hay. Ey, uchinchisi halol bo'ladi. Tur, qani ketdik. Ha, xo'p, qog'oz yozib qo'ying. Ey, nimani yozasan? Chizadigan bo'lib turibsan. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, xo'p, tog'a. Bo'ldi, xo'p, ketdik. Xo'p, Sina. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani muddaoga o'ting. To'g'risini aytaman, o'zim ham charchadim, odamlarim ham charchadi. To'g'rimi? Charchadiga bolalar. Ana. O'zi ham yarim shahar keldimi deyman deb bugun. Mana siz oxirgisiz. Yoki sizdan keyin yana turgan bo'lsa kerak, o'chat bo'lib. Eshitaman, nima gap? Shu desangiz, bitta narsamni yo'qotib qo'ydim. Bitta narsangizni yo'qotib qo'ydingiz. Topamiz. Albatta, bizning oldimizga juda ko'pchilik keladi. Baxtini yo'qotgan, yo'lini yo'qotganlar keladi. Xo'sh, demak, oddiy narsa emas. Meni yonimga kelishingizga qaraganda juda bir qimmat baho narsani yo'qotgansiz. Ha, shunaqa qimmat edi. Demak, qimmat edi. Xo'p, hajmi qanaqa? Katta, kichikligi qanaqa? Bilasizmi, xuddi dumaloq, mana shu 4-chi barmog'imga sig'ardi. A, o'zingizni yo'qotgansiz. Shu. Bo'lib ham, tilni o'zingizni yo'qotgansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Ana, ay, yaxshi emas. Tilni o'zingizni yo'qotish, bu bilasizmi nima degani? Baxtini yo'qotish degani. Yomon ish bo'pti. Yaxshi ish bo'lmadi. Ha. Nima deysizlar? Ay, astag'firulloh. Yomon ish bo'pti. Ana, bir soatdan keyin bo'ladigan ishni sizga aytsam, siz ham qo'rqib ketardingiz. Nima bo'larkan? Nima bo'larkan? Ha, aytmayman. Juda yomon ish bo'ladi. Ha? Xo'jayin uradilar. Yo'q.
Hocayınız kolunu yaptı kız mıydı? Tepede halas. Hazırlaştım. Fakat uzunu tez tutmuş gerek. Uzunu yok atış yaman narsa. Aynıysa tülle uzuk. Nikah uzuk ya. Bereket topkır. Hoş. Qayerdan topsam bo'larkan. Şu deseyiz üç xonali uyimni tutmagan joyim qolmadi. Ha, shunaqami? Hozir. Demek eğer siz uzukunu ertalab yotoqxonada taqqansiz. Shundaymi? Shunday, shunday. Ana, to'g'ri aytibsan. Yotoqxonada taqqan. Xo'x, endi sani fikring nima? Mehmonxonada bo'lishi mumkin emas. Ana, mehmonxonada bo'lishi mumkin emas. Chunki mehmonxonani qaragansiz. U yerdan chiqmadi, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, chiqmadi. Bitta joy qolyapti. Oshxona. Oshxonada bugün nima ish qildingiz? Bugün ertalabdan tushlikgacha uylarni yig'ishtirdim. Keyin kirlarni yuvdim. Shu desangiz, xo'jayinim xamir ovqatni juda ham yaxshi ko'radi. Hayda, xamir ovqatni kim yomon ko'radi? Xamirni qordim. Keyin mayda-mayda qilib chuchvara qilgansiz. Ana, chuchvara qildingiz. Ana, demak, bir narsani sizga aytaman. Xo'sh, xo'sh. Juda ham pazanda ayol ekansiz. Sarışta, Saramjon sarışta ikansız, uyum cayım deyirkansız. Bana adamlarım aytyapti. Hazır günü uyuzge barıp gelişti. Sabır. Hazır günü uyuzge barıp gelişti. Hakikaten uyuzcu deyem taze, Saramjon sarışta iken, doğru mu? Ha, şunaka, şunaka, şunaka. Kaynanam cüdeyem katlı kola. Kaynanam cüdeyem katlı kola. Kaynanam Saramjon sarışta koyamam. Uyanmayla, eğer kaynanayı siz yap uzunu yok etken izi bilseler. Nima bo'lishini bilsangizlar. Mana o'shandan qo'rqyapman da. Uzugimni topmasam bo'lmaydi. Topish kerak, topish kerak. Mana mana odamlarim ham hozir sizni uyingizga borib tintuv qilishyapti. Hamma joyga qidirishyapti. To'g'rimi bolalar? Qarayapti mana. Qara, qara, yaxshilab qaralaring. Qidirishyapti. Ha. Mehmonxonada yo'q, tushunarlik. Yotoqxonada ham yo'q ekan. Lekin bitta tomon bor. Oshxonaga kirishdi. Hozir oshxonani ham qarashyapti. Endi bitta savol. Topmasak bo'lmaydi. Uzingizni topamiz. Siz bugün xamir qorayotgan paytingizda nikoh uzingingizni yechdingizmi yoki yechmadingizmi? Yaxshilab eslab ko'ring. Yechdim. Yechdingiz. Yechdim. Ana. Keyin uni qayerga qo'ydingiz? Unqorishdan oldin. Xo'sh. Xo'sh. Unqoradigan tog'aram yoniga qo'ydim. Ana, ana, ana yoniga qo'ydingiz. Demak, siz tog'arachani yoniga qo'ygansiz. Yoniga qo'ydim. Ha. Undan keyin hamırını, unni qonbur qor bo'lganingizdan keyin joyga qo'yganingizda uzuk bormi deyomidi? Uzuk yo'q edi. Ana. Uzuk yo'q edi. Ana. Demak, uzuk qayerda? Unni ichiga tushib qolgan. Tushundingizmi? Ha, yo'q. Ha, mana aytdim, xabarini berdim. Unni ichida deb aytdim. Ha, sen ham qo'shilmay tur. Unni ichida. Hozir uyingizga borasiz, uni ichini yaxshilab qarisiz, nikoh uzugingizni topasiz. Ko'rdingizmi? To'g'risini aytaman. Mana odamlarimga ham, o'zimga ham juda ham oson bo'lmadi siz uzugingizni topib berish. Hammasi yaxshi bo'ldi, uzuk topildi. Endi bu topib bergan uzugimizning qiymati nima bo'ladi? Endi qimmatligiga qarab turib rozi qilasiz-da. Rozi qilaman. Hay, rahmat, rahmat. I, salomat bo'ling, salomat bo'ling. Boringizga shu. Uyga tez boring-da, qaynalaringiz kelib qolmasinlar. Rahmat. Salomat bo'ling. Ha, xo'p. Opa, saddamıgan bir kelinler ey. Ey, aklını işletse Selpel, uzu tapfala diye uzu yine. Ey, ne meyem derdik. Bana şimdi sadde kelinlerdim. Bizim işimiz var.